avtomobil egasi mashinani to'xtash taqiqlangan joyga qo'yganligi uchun ana shunday chora ko'rildi. Soha xodimlarining aytishicha, endi bu masalaga yana ham jiddiyroq e'tibor beriladi. Buni hamma yurtdoshlarimiz anglayaptimi? Afsuski, avtotransport vositalarining to'xtash va to'xtab turish qoidalari bo'yicha yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor nazorat tadbirlarimiz davomida haydovchilar tomonidan ko'plab qoidabuzarliklar qayd etildi. Mazkur holatlar avtotransport va piyodalarning harakatlanishida bir qator noqulayliklar, tirbandlik kabi muammolarni vujudga keltirmoqda. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga ko'ra, agar haydovchilar tomonidan bunday holatlar sodir etilganda, birinchi bor eng kam ish haqining 3 baravari, 1 yil davomida birinchi marta takrorlanishida 5, ikkinchi martasida 10, uchinchi va undan ko'proq hollarda 15 baravar miqdorda jarima qo'llanadi. Hozirgi kunda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan to'xtab turish qoidabuzarligi yuzasidan qonunchilikda belgilangan tartibda choralar ko'rilmoqda. Jumladan, to'xtash va to'xtab turish qoidasini buzgan haydovchilarga nisbatan joyida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib kelinmoqda. Agarda transport vositasining haydovchisi bo'lmasa va to'xtash yoki to'xtab turish qoidalariga rioya qilinmagani oqibatida mazkur transport vositasi yo'l harakati ishtirokchilarining harakatlanishiga xalaqit bersa, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risining 291 moddasiga asosan transport vositalari maxsus to'xtash joylari, ya'ni jarima maydoniga evakuatsiya qilinmoqda. Evakuatsiya qilinish tartibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2011 yil 25 maydagi qonun hujjatlari buzilganligi uchun ushlangan transport vositalarining to'xtash joylariga olib kelish, joylashtirish va saqlash tartibini takomillashtirish to'g'risidagi 149 sonli qarorda belgilangan. Bo'lib o'tgan nazorat tadbirlari davomida qonunni buzgan haydovchilarga tushuntirish berildi va belgilangan tartibda jazo qo'llandi. Farhod dehqon bozori oldida ko'plab haydovchilar tomonidan qonun buzilish holatlari aniqlandi. Mana bu tasvirlarga e'tibor bering. Red davomida Uchtepa tumanida Farhod dehqon bozorini avtobus shoh bekatida Hyundai Avanti rusumli 90L 404 AA yengil turdagi avtomobil haydovchisi avtomobilini qoldirib ketganligi sababli ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Biz haydovchilarning shu kabi qonunbuzarliklariga qarshi o'tkaziladigan profilaktik tadbirlar borasida yurtdoshlarimizning fikrlari bilan qiziqdik. Rahmat deyman o'sha dan xodimlariga. Mana shu qonun qoidalarimizga rioya qilishga agar o'zi bilib qilmasa majburlashga haqqi bor. Chunki bu unimas, biz butun xalqni himoya qilyapti. Bir palokatdan himoya qilyapti, bir jinoyatdan himoya qilyapti. Ayniqsa mana bog'chalarda oldi, maktablarda oldi. Shundoq qo'yib ketishadi. Bu behurmatlik. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018 yil 14 fevral kunidagi Toshkent shahrida jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashning sifat jihatdan yangi tizimini joriy etish to'g'risidagi qarorga asosan Toshkent shahrida transport vositalari haydovchilari tomonidan to'xtab turish qoidalari buzish bilan bog'liq ma'muriy huquqbuzar to'g'risida ishlarning yurishining soddalashtirilgan tartibi to'g'risida takliflar kiritilmoqda. Qilinayotgan ishlardan maqsad yurtdoshlarimiz xavfsizligini ta'minlash barobarida yo'llarda erkin harakatlanishni ta'minlash.